Assalomu alaykum. Men Omonboy Ruxshona Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti Urgut filiali pedagogika va tillarni o'qitish fakulteti 2-bosqich talabasiman. Bugungi mavzumiz pedagogning shaxsiy sifatlari. Mavzumiz 3 ta rejadan iborat. Birinchi rejamiz pedagogning shaxsiy sifatlari nazariy tahlili. Ikkinchi rejamiz o'qituvchi kasbiy faxrli jihatlari. Uchinchi rejamiz o'qituvchining o'quvchilar va ota-onalar bilan ishlashi. Mavzumizga keladigan bo'lsak, ma'lumki, hamma kasblar ham avvalo ustoz, muallim o'rgatadi. Dastlabki saboqni ham o'qituvchi beradi. Dastlab ota-ona, vatan so'zlarining ma'nosini, mohiyatini ham o'qituvchi o'rgatadi. Shuning uchun ham barcha kasblar ichida o'qituvchilik, muallimlik kasbi o'ta sharafli va mas'uliyatli kasblardan biri hisoblanadi. Demak, bu fikrlarimiz ilmiy nazariy tahlillar qilish shunday xulosalarga olib keladiki, birinchidan o'qituvchi pedagogik faoliyatiga, qobiliyatiga va ijodkorlik, ishbilarmonlik, bolajonlarni yaxshi bilmoqligi kerak hisoblanadi. Ikkinchidan, milliy va umuminsoniy qadriyatlarni yaxshi anglaydigan va mukammal egallagan, diniy va dunyoviy bilimlardan ogoh, ma'naviy, axloqiy barkamol inson sifatida obro'-e'tiborga ega bo'lmog'i. Uchinchidan, iymon-e'tiqodli, butun, har qanday vaziyat va ko'rinishlarda o'zining qat'iy munosabatlarini bildira oladigan, eng muhim, O'zbekistonning mustaqil davlat sifatida maydonga chiqishiga ishonadigan va boshqalar ham ishontira oladigan bo'lishi. To'rtinchidan, o'qituvchi vatanparvarlik g'oyalari bilan sug'orilgan bo'lmog'i va o'z tarbiyalanuvchilariga ham ana shu yo'lda fidokorlikni undamog'i kerak. O'qituvchilik kasbining egallagan har bir inson avvalo o'qituvchi shaxsiga xos xususiyatlarni o'zida mujassam etishi, shuningdek, o'qituvchining ruhiy, pedagogik tayyorgarligiga qo'yiladigan talablar atroflicha o'zlashtirilgan bo'lishi, tanlangan ixtisoslik yuzasidan kerakli doirada pedagogik mahorat, texnika, takt, ziyraklik, kuzatuvchanlik bilimlarni bolalarga yetkaza olish qobiliyatiga ega bo'lmog'i ham juda muhim hisoblanadi. O'quvchilar va ota-onalar bilan turli jamoat ishlarini olib borish, so'z bilan og'zaki ta'sir o'tkazishda salbiy kayfiyatlarni yengishi, tajriba shakllantirishiga va xushmuomalalikni rivojlantirishiga, vaziyat tizimini yaratishiga ega bo'lish kerak. Xushmuomalalikda milliy, an'anaviy va urf-odatlarimizni, o'zbekona muomala madaniyati, milliy ma'naviyatimiz nuqtai nazaridan yondashishi va shu kabi xususiyatlarga ega bo'lmog'i kerak.